the grind. I could change in my mind. Pick a lane, commit and climb. The only way to win at life. I never miss, that's fact. Taking big swings, hand to the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to fail. I took a red pill, I know life's short, so I wanna live real. But how's it supposed to feel? And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread, with every word that I've said. Do'stlar, menga propiska bosvoringlar, hozir o'ynaydi yana, o'ynaydi propiska bosvoringlar, iltimos, menga propiska bosvoringlar, men yigishman. Nechta bo'ldi? Nechta bo'ldi? 1000 ta bo'lamiz hozir, azgina qopdi, bosinglar. Propiska bosinglar, hozir o'ynaydi. Sizlardan 5 ta kim? 2 kishiga propiska hasabi berib turinglar, propiska chiqib olsa efirga dalishi bo'lishi bo'laveradi. Ey? Asqonga ketib qoldingiz. Hamma, davay, podpiska bosinglar, o'rtoqlar. Davom etamiz raqsni. Rahmat. 1100 odam bo'ldi, bosamiz. Azgina qopdi, do'stlar, azgina qopdi. Yana podpiska bosvoringlar, rahmat. Qatar keluvchilar, rahmat. Azgina qopdi. Hammani durizaga qo'shaman, bosdik. Qaysi ashular qo'yasizlar, davay. Qaysi ashular qo'y. Odamlarga rahmat, odamlarga rahmat. Bosam ekranni. To'g ekranga bosam. Podpiska bosinglar. Ustingiz ko'rsatgan dedi. Tirsigim yo'q dedi, kiymaganman jon. Qo'shdim. Rustam qo'shdim. Bosinglar, o'ynaydi hozir. Hamma menga bo'lsin. Hamma niginiga podpiska bossin, o'rtoqlar. Ozgina qoldi, davay. Chiqib olsin efirga. O'rtoqlar, davay. Hech narsa ketmaydi sizlardan. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Davay, men ashula qo'yaman. Qaysi ashulani qo'y, eti. Etinglar. Arabcha. Balki kiyim alishtirib kelarman. Hozir ketib qolsam, hech kim yo'q ekan deb qaramay chiqib ketmaylar deyapman. Arabcha. Hadi, hadi. Yana 100 ta odam possin-da, 100 ta.